213 nafar yoshlar. Bugun O'zbekistonda yana 213 nafar yosh avlod mustaqil hayot sari qadam tashlamoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Paxtaosh tumanidagi 1-son kasb-hunar maktabida bugun navbatdagi o'quv yili bitiruvchilari kasb-hunar maktabini tamomlaganligini tasdiqlovchi diplomlarni qo'llariga olishdi. O'quvchilar va faol yoshlarni munosib kuzatish maqsadidagi tadbir jarayonlari katta bayram tadbirlariga aylanib ketdi. Unda tuman prokurori, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Paxtaosh tuman bo'linmasi rahbari ham ishtirok etishib, bitiruvchi yoshlarga kelgusidagi hayotlarida muvaffaqiyatlar tilashdi. Kimlardir bugun ko'zlariga yosh olayotgan bo'lsa, ota-onalardagi bu ko'z yoshlar o'z farzandlari ortidan erishayotgan maqtovlar va uning ortidan olayotgan tashakkurnomalar sabab bo'ldi. Ular har tomonlama maktab ishlarida o'tgan 2 yil davomida o'z mehnati va tavsiyalarini ayamasdan fidoilik ko'rsatishdi. Bugun esa bu mehnatlar munosib e'tibor topdi. Qalandar Ozodbekning onasi bo'laman, o'g'lim. Shu 1-sonli kasb-hunar maktabida 2 yil davomida a'lo baholarga bitirdi. Men bundan juda ham xursandman. Mana bizni shu munosabatni taqdirlashdi. Hammaga minnatdorchilik bildiraman. Mana ota-onalar chetda qoldirmasdan taqdirlashdi. Bundan men juda ham xursandman. O'g'lim kelajakda shu o'zini olgan bilimlarini yanada chuqurlashtirib, kelajakda katta o'qishlarga kirishini tilayman. Shuningdek, kasb-hunar maktabi ma'muriyati tomonidan faol va bilimli 8 nafar yoshlarga qizil diplom va esdalik sovg'alari ham topshirildi. Juda ham kayfiyatim a'lo. Hayajonlanayapman. Birinchi o'rinda ichimga xursandchiligimni sotolmayapman. Shu boisdan hozir o'zimni hamkasblarimni, ya'ni o'zim tengqurlarimni tabriklayman. Men bu yerni 2 yil davomida o'qidim va kasb ham o'rgandim, ham bilim ham oldim. 820-chi guruh talabasi bo'ldim. Bu yerda kompyuter yo'nalishi bo'yicha, ya'ni dasturiy va ta'minot bo'yicha kompyuterlarni sozlash va ularga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ta'lim oldim. O'qituvchilarimiz hammasi oliy mutaxassislar. Hammasi bu yerda bizlarga o'zini chin dildan desak dars berdi, ko'nikma berdi va bizlarga yaxshi tomonlama tarbiya ham berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Jamolbek Salomov, Paxtachi Media uchun tayyorlandi.